Koronavirusdan uyida davolanayotgan bemorlar bepul dori-darmon bilan ta'minlanadi. Joriy yilning 16-iyul kuni O'zbekiston Respublikasining bosh vaziri Abdulla Aripov rahbarligida koronavirus pandemiyasiga qarshi kurashish bo'yicha respublika maxsus komissiyasining yig'ilishi o'tkazildi. Unda 15-iyul kuni mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev rahbarligida Toshkent shahri va Toshkent viloyatida koronavirus pandemiyasi bilan bog'liq vaziyatga bag'ishlangan video selektor yig'ilishda belgilab berilgan vazifalarni o'z vaqtida va samarali bajarilishi masalalari muhokama qilindi. Bu borada mutasaddi vazirlik va idoralarning mas'uliyatini yanada oshirish, rahbarlarning shaxsiy javobgarligini kuchaytirishga alohida e'tibor qaratildi. Maxsus komissiya yig'ilishida koronavirus infeksiyasining odamlar orasida keng tarqalishini oldini olish va ushbu kasallikka chalingan bemorlarga malakali tibbiy xizmat ko'rsatish bo'yicha amaliy chora-tadbirlar belgilandi. Jumladan, pandemiya davrida aholiga tibbiy xizmat ko'rsatish uzluksizligini ta'minlash, koronavirusga tekshiruvlarni tezkor va samarali tashkil etish va bemorlarni kerakli dori-darmonlar bilan ta'minlash bo'yicha birinchi galda qilinadigan ishlarga e'tibor qaratildi. Komissiya yig'ilishida uyda davolanayotgan koronavirus bemorlarini bepul dori-darmonlar bilan ta'minlash yuzasidan qaror qabul qilinib, ularga yetkazib beriladigan dori-darmonlar ro'yxati tasdiqlandi. Bundan buyon koronavirus kasalligidan uyida davolanayotgan bemorlarga gidroksixlorin, azitromitsin, paratsetamol, vitamin C kabi dori-darmonlar hamda bir martalik tibbiy niqoblarni belgilangan me'yorda bepul yetkazib berish yo'lga qo'yiladi. Koronavirus infeksiyasi bo'yicha test natijalari musbatni ko'rsatgan hamda kasallik yengil kechayotganligi sababli shifokorlar tavsiyasiga asosan uyida davolanayotgan bemorlar mazkur tibbiy vositalar bilan bepul ta'minlanadi. Yig'ilishda Sog'liqni saqlash vazirligi hamda tegishli idoralarga zudlik bilan mazkur dori-darmonlarning 50 mingta to'plamini shakllantirish va uyida davolanayotgan bemorlarga yetkazib berish tizimini yo'lga qo'yish vazifasi yuklatildi.